Ahrorbek Qo'chqor zo'ridan olib kelibsiz, do'stim, ha? Yaxshilardan kelib qoldi, xudo xohlasa. Zotga, xudo xohlasa, chiroyli narsalar ekan, ha? Ha, hozir kelasiz, xudo xohlasa. Toza Nechi pul simjon. deyapsiz endi buni, Ahrorbek? Xo'sh, 1800 dollardan deyapmiz. 1800 dollardan jupini. 3600 ga. 3600 ga. Hop, tanlab olishga plusi bor, ha? Plusi bor. Плюс minusi bor. Xudo xohlasa, xayrini qilib, chiroyli Yo'q, qilib kelgan. berasiz, ha, do'stim. Xudo xohlasa. Hop, yoshlari qo'zi, ha, hali ikkalasi ham. Quloqlari 19. 19 dan. Bunisini bo'yi 87 chiqdi, aka. 87. 85 plusga olishaveradi. Mashalloh, chiroyli narsa ekan, oq yuzlik, oyoq kastagilar, xudo xohlasa, горбонос. Разрез lar ham kelgan. Buniki 94. Mana bu 90 haqiqiy, plusga. mana bunga ishqim ketdi, mana shu. Bitta boshqacha, xudo xohlasa. Чётко ekan. Seleksiya qilamiz degan akalarimizga. Baquvvat ekan. Chiroyli narsa. Bunda разрез lar ham kelgan ekan, ha? Hop. Buni bo'yi nechi ekan? 94 plus. 94. 94. Ha, 90 plusga olishaveradi. Mashalloh, вообще qo'chqor haqiqatdan zo'r ekan. Havas qildim uni. Chiroyli narsa ekan. Zotga tavsiya qilamiz, obunachilar. Buni fe'liga yana bitta bor, xudo xohlasa, keyingi videoda chiqadi. Ha, keyingi videoda yana bitta bor, ha? Ha, xudo xohlasa. Videoni shunaqa zotga qo'chqor so'ragan aka ukalarimizni tashlab qo'yamiz. 1800 dollardan ikkalasini bir joyga olganga chiroyli qilib yetkazib beradilar. Xudo xohlasa. Hop. Доставка lar O'zbekiston bo'ylab, ha, kelishib qolsak, O'zbekiston bo'ylab. Tavsiya qilamiz, akalar. Ekranda nomerlar bo'ladi, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Kommentariyada o'sha negativ yozganlarga alohida bir to'xtalib o'tsak, akalar, qo'y tushungan odam oladi. Ha, tushungan odam pul sanab olaveradi. Shu paytgacha qolib ketgani yo'q qo'ylar. Nomer bor, negativ yozmasdan o'zimizga telefon qilib aytinglar u. Ana. Xudo xohlasa, qo'y tushunib, bilgan odam o'zi olyapti shu paytgacha. Ismini ham yozmagan, Instagramda kommentariy yozyapti har xil. Negativda. Ularga parvoq emas, video ko'tarish uchun ular. Videoni ko'tarib beradi. 100 ta odam ko'rsin, qo'yni bitta odam olsin. Tushungan odam o'zi olaveradi uni.